Tug'ilgan kuning bilan. Rahmat. Dadasi, turing. Dadasi. Biroz narsa tayyorlang. Dadangiz ko'rgani kasalxonaga borishimiz kerak. Endi dadangni ko'p kutishimizga to'g'ri keladi. Ko'p kutsam keladilarmi? Sizga nimalar bo'lyapti, kelin? Meni unaqa qo'rqitmang. Marhum Doniyor Shohruxni ishxonasini oldidan siz olib chiqib ketgansiz, shundaymi? Toki o'sha mash'um kun bo'lmaguncha. Chanqab qolgandirsiz. Erimga kimni qasdi bo'lishi mumkin? Biz ham shuni bilmoqchimiz. Hayotim balos qolmadi, oyi. Unaqa dema, qizim, unaqa dema. Ukamni nomiga dog' tushirib, unga tuhmat qilishlariga yo'l qo'ymayman.